asosida tezkor xabar. Zelenskiy DXR va LXR masalasida Erdo'g'on bilan gaplashmoqchi. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy, Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on va Yevropa kengash rahbari Charles Michel bilan telefon orqali muloqot qilishni rejalashtirmoqda. Bu haqda Ukrayna rahbari Twitter'da ma'lum qildi. Tomonlar Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan Ukrayna sharqida Rossiya paras ayirmachilar nazorati ostidagi o'zini-o'zi mustaqil deb e'lon qilgan DXR va LXR tuzilmalarini tan olish masalasini muhokama qiladi. Yevropa kengashi prezidenti Charles Michel va Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bilan suhbatlar o'tkazish rejalashtirilmoqda, dedi Zelenskiy. Eslatib o'tamiz, kecha 21 fevral kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Kremlda Ukraina sharqidagi o'zini mustaqil deb e'lon qilgan Lugansk xalq respublikasi va Donetsk xalq respublikasini tan olish to'g'risidagi farmonni imzoladi.